Virusdan qolgan eng yosh bemor atigi 30 soatlik edi. Eng keksasi 108 yoshda. Oylar davomida Uxanda virus yuqtirish holatlari qayd etilmadi. Mahalliy hukumat shaharning pandemiyaga qarshi kurashga bag'ishlangan ko'rgazma tashkil etdi. Heilongjiang provinsiyasidan ko'rgazmaga keldik. Televizorni ko'rib, Uxan haqida qo'rqinchli tasavvurga borgandim. Endi qarasam, shaharga hayot qaytibdi. Uxan koronavirus epidemiyasi o'chog'iga aylangan edi. Mart oyida 10 million inson yashaydigan bu shahar yopib qo'yilgandi. O'sha vaqtlar daromadimdan ayrildim, lekin qo'l qovushtirib o'tirish undanda yomon edi. Hamkasblar bilan shifokorlar va virus bilan kurashayotgan boshqalarning sochini turmaklay boshladik. Volontyorlikning 10-chi kuni rafiqam oxirgi ogohlantirish. Agar shu ishni qilishda davom etsang, politsiya chaqiraman dedi. Rafiqam mendan xavotirlanganini tushunaman, lekin men sartaroshman. Qo'limdan kelgancha yordamlashdim. Lockdown paytida 2000 odamning sochini olib qo'ydim. Bitta soch olish, bitta imzo. Bu mening jangovar kiyimimga aylandi. Uxanda lockdown 8 aprelda bekor qilingan. Biroq shahardagi hayot shu zahoti avvalgi holatiga qaytmagan. Menimcha hammasi avvalgidek bo'lishi uchun bizga 3 oy kerak bo'ldi shekilli. Guruhni lockdowndan keyin aprel oyi oxirida tashkil etdik. Uxanni bizning nomimiz bilan tanishlarini istadik. Biz endilikda tarixga kirgan bu shahardan jonli efirlar qildik. Sababi Xitoyning qolgan qismiga Uxan omon ekanini ko'rsatishni xohladik. Aksar insonlar Uxanning hayotga qaytishi sekin kechdi deya hisoblaydi. Juda qiyin yil bo'ldi. Endi yashab qolishim ko'proq pul ishlasak yaxshi bo'lar edi. Oylar davomida karantinda o'tirdik. Odamlar bisotidagi minglab dollarni sarflashga majbur bo'ldi. Endi hech kim pul sarflashni xohlamayapti. Kuniga 7 dollar ishlab topar edim. Bor daromadim shu. Siyakyan oila salomatligini o'ylab, vaqtincha volontyorlar uyiga ko'chib o'tgan edi. Hozir o'z uyiga qaytgan va biznesi gullab yashnamoqda. Hot Dry Noodle guruhi esa Uxanning taniqli joylaridan jonli chiqishlar bilan shaharni tamsil etishda davom etmoqda. Uxan 76 kun karantin ostida bo'ldi. Virus qariyb 4000 insonni hayotdan olib ketdi. COVID-19 Uxanda o'tmishga aylangan bo'lishi mumkin, ammo bu shahardan boshlangan pandemiya dunyo bo'ylab hali ham kezib yuribdi.